Biruni tumani xalq ta'limi bo'limiga qarashli 64 umumiy o'rta ta'lim maktabida ushbu tadbirlar yuqori saviyada tashkil qilindi zo'ravonlikka yo'l qo'ymaymiz mavzusida rejadan tashqari ota onalar yig'ilishi o'tkazilib unda ota onalar maktabda buling va uning o'z joniga qasd qilish harakatiga olib kelishi mumkin bo'lgan oqibatlar yuzasidan tushunchalar berildi shundan so'ng oilada maktabda jamiyatda zo'ravonlikning oldini olish maqsadida ota onalarga oilada bolalarga nisbatan zo'ravonlik videofilmi qo'yib berildi hamda ota onalar o'rtasida so'rovnoma ham o'tkazildi tadbirning yana bir ahamiyatli tomoni farzandiga ochiq xat yozish jarayoni bo'ldi hatto har bir ota ona o'z farzandidan qachondir unga qilgan nohaqligi uchun kechirim so'radi bu xatni yozish ota onalar qalbida chuqur iz qoldirgan bo'lsa emas. yig'ilish so'ngida ota onalardan farzandiga nisbatan do'stona munosabatda bo'lishga chaqirib farzandlari taqdiriga befarq bo'lmaganliklari uchun minnatdorchilik bildirildi shuni alohida ta'kidlash kerakki yoshlar tarbiyasining eng muhim va yechimini kechiktirib bo'lmaydigan muammolardan biri oiladagi zo'ravonlik muammosidir yoshlarning bu davrida eng birinchi navbatda oiladagi muhit sog'lom bo'lishi muhim sanaladi o'tkazilgan tadbirlar jarayonida mana shu tamoyillar o'quvchi yoshlarning ota onalariga tushuntirildi va ota onalar ham o'zlarining taklif va tavsiyalarini bildirdilar